Toshkent davlat agrar universitetida bitiruvchi yoshlarning bandligini ta'minlash, ularni tadbirkorlikka yo'naltirish hamda innovatsion biznes loyihalarini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan O'z Milliy bank aksiyadorlik jamiyati tomonidan navbatdagi uchrashuv bo'lib o'tdi. Kelajakka qadam dasturi doirasida tashkil etilgan muloqot yoshlarning tashabbuslarini qo'llab-quvvatlashga xizmat qilmoqda. Joriy yilning 24 fevral kuni davlatimiz rahbarining yoshlar bilan bo'lgan uchrashuvida har payshanba yoshlar kuni deb e'lon qilingani o'g'il-qizlarni qo'llab-quvvatlash borasidagi yana bir muhim qadam bo'ldi. Respublika O'z Milliy bank aksiyadorlik jamiyati tomonidan o'tkazilgan uchrashuv ham mazmunli va amaliy jihatdan foydali muloqotga aylandi. Unda 500 ga yaqin yigit-qizlar ishtirok etdi. Suhbat davomida bitiruvchilarning biznes rejalarini shakllantirish, ularni moliyalashtirish mexanizmlari, imtiyozli kreditlar hamda tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yish bo'yicha zarur tavsiyalar berildi. Agrar universitetimizda bu yil 2,5 mingga yaqin bitiruvchilar o'qishni yakunlashadi. Bitiruvchilar bandligini ta'minlash, startap loyihalarni qo'llab-quvvatlashga alohida e'tibor qaratyapmiz. Milliy bank bilan hamkorlikda 20 million so'mdan boshlab 10 milliard so'mgacha loyihalarni moliyalashtirish imkoniyatlari, turli mexanizmlar hammasi ko'rib chiqilib, mana bugun ham yoshlarimizni juda ko'plab loyihalari muhokama qilindi. Bir guruh yoshlarimizga moliyalashtirish sertifikatlari ham taqdim etildi. Agronomiya, urug'chilik, biotexnologiya yo'nalishida, boshqa bir qancha yo'nalishlarda yoshlarimiz tashabbus bilan chiqyapti. Albatta bu tashabbuslar moliyaviy ko'mak yordamida amalga oshirish imkoniyatlari mavjud. Uchrashuv davomida talabalar tomonidan 6 ta murojaat va 5 ta taklif bildirildi. Biznes Progress kredit mahsuloti bo'yicha 1.4 milliard so'mlik 2 ta loyiha hamda tadbirkorlikka ilk qadam dasturi bo'yicha jami 260 million so'mlik 13 ta loyihalar taqdim qilindi. Agro shifoxonasini ochmoqchiman. Bunda biz zararkunandalarga qarshi kurashish hamda o'z tavsiyalarimizni beramiz. Ijaraga oladigan dehqonlarga o'simlikda kimyoviy emas, biologik ravishda ham himoya qilishga biz shu bo'yicha loyiha ustida ishlayapmiz. 2 milliard so'mgacha pul miqdori ajratishni so'radim. Bular rozi bo'lishdi. Loyihamni men birinchi Andijon viloyati Baliqchi tumanida boshlayman. Filiallarini asta-asta boshqa tuman markazlariga ham bir ko'chirishga harakat qilamiz. Dastur doirasida talabalar o'zlarini qiziqtirgan savollariga javob olish, shuningdek biznes g'oyalarini amalga oshirish tartibi, shartlari va mavjud imkoniyatlar yuzasidan batafsil ma'lumotlarga ega bo'ldi.